mazah deganda hazil kulgu uchun ba'zi bir gaplarni aytiladi, lekin kimnidir ko'ngliga tegadigan gap bo'ladi. O'zi rost gapu, lekin kimnidir sha'nini pastlatish, uni xijolat qilish ma'nosidagi harakat bo'ladi. Bu narsalarni ham shariatda harom qilingan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam safarga chiqdilar. Yurib-yurib borib bir yerga hamma tushdi. Odamlar yechinib, tahorat qilib, dam olishni boshlashdi. Shunda sahobiylardan birlari o'qdonlarini ham olib, kiyimini ustiga qo'yib ketgan ekan. Boshqa biri hazir qildi, sheriklariga hozir buni boplaymiz deb o'qdonni o'qlarini olib borib bir yerga bekitib qo'ydi. O'qdonning egasi hojatini chiqarib kelib, kiyimini oldida qarasa o'qdon yo'q. O'qlari bilan u yoqqa qaradi, bu yoqqa qaradi, qo'rqib ketdi. Chunki safarga ketayotgan odam, urushda dushmandan yo'liqadigan odam quroli yo'qolib qoldi. Undan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rib qolsalar, yana xijolatchilik katta. Qurolingni yo'qotib yuribsanmi degan ayib bo'ladi. Shundan bu odam juda qattiq qo'rqib ketdi. Qo'rqib u yoqqa yugurib, bu yoqqa yugurib, ovora bo'lib, kiyimlarini tagini uni buni qarab qoluvdi, ani bekitib qo'yganlar rosa mazza qilib kulishdi. Haligi odamni holatidan. Ular uni o'g'irlab qo'ymoqchi emas, boshqa emas, o'yin uchun, hazil uchun qilishdi. Hazil. Shunda Rasululloh chiqib qolib, "Ha, nimaga kulyapsizlar?" dedi. Ana o adam palancını, okudanını bekitip koyuldu bu kişi. Hazır o kelir izlep taparını yaptı çünkü kul yapmaz. Dediler Resulullah onda kımaylar. Mumun Müslüman adamını bu tarikada kü demek korkutup havka salış dürüst emez, caiz emez dediler. Bana şimdi o şaka derselerden demek ihtiyat buluş gerek. Aşınaka adamlarını mazah kılış manası. Ha? Mu'min musulmonlarda bo'lmasligi kerak. Bunga juda ehtiyot bo'lish tavsiya qilinadi. Rasululloh akram alayhissalotu vassalom mana shu ma'noda yengil mutoyiba uchun hazillarni qilganlar. Misol uchun bir odam kelib, juda jiddiyat bilan shu safarga chiqish niyati borligi-yu, ulovi yo'qligini aytib, "Menga bitta ulov bersangiz, bir ulovga meni mindirsangiz" deydi arablarda, shunaqa istiloh bor. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Bo'pti, seni tuyani bolasiga mindiramiz" dedilar. Haligi odam tuyani bolasi deganda yangi botaloqni tushunib, "Uni qana qilib mindiraman men? Kichkina-yu, bo'lmaydi-yu" deb qoldi. Shunda kulib, "Katta tuya ham tuyani bolasi bo'ladi" deganlar. Ya'ni katta tuyalarni ham o'sha odamlarni ko'tarib yuradigan tuyani ham tuya tuqqan. Bu ham tuyani bolasi bo'ladi. Deganlar. Bir kampir kelib, "Ey Allohni Rasuli, duo qiling, men bir jannatga kiray" deganlarda kampirlar jannatga kirmaydi deganlar. Haligi ayol yig'lab qolgan, dodvoy qilib. Shunda kulib, "Yo'q, kampir holida kirmaydi. Jannatga kirganda yosh, chiroyli bo'lib kiradi" deb hazillarini bildirganlar. Shunga o'xshash bir ayol kelib, "Mani erimni bilasizmi, palon piston" deb erini to'g'risida gapirib qolganda, "Hali ko'zida oqi bor eringmi?" deganlar. Ayol hayron bo'lib qolganda, "Ha, mani ko'zida oqi bo'ladi axir" deb yana hazillashayotganligini bildirganlar. Shunga o'xshagan, demak, sahobalarni bir oz ruhiyatini ko'tarish uchun hazillari bo'lgan, lekin Rasuli akram alayhissalotu vassalomning hazillari faqat haqda bo'lgan. U zoti va barakotni hazillarini uchta nimasi bor, imtiyozi bor. Uchta ko'zga ko'ringan nuqtasi bor. Birinchisi faqat haq. Gapirgan gaplarida yolg'on yo'q. Hammasi haqiqat. Ikkinchisi nodir vaqtlarda bo'lgan, mana umrlari bo'yicha 5 ta, 4 ta hazil qilganlar yoki 6 ta bo'lsin yoki 7 ta bo'lsin. Uchinchisi u zoti va barakot alayhissalotu vassalomning hazillari qari kishilarga, yosh bolalarga, ayollarga bo'lgan. Odatda ular shunaqa hazilga muhtoj kishilar bo'ladi. Mana shu ma'noda, demak, haq gapirib bir oz hazil mutoyiba bo'lsa bo'ladi, lekin birovni qo'rqitadigan, birovni xijolatga soladigan, birovni boshqalarni oldida uyaltirib qo'yadigan ma'nodagi mazahlar bo'lmaydi. Durust emas.
Buni demak shariatda man qilingan.